Annyeong hammaga! Bugun Pusandagi bozorga va kosmetika sotadigan magazinga boramiz birga. Bunga e'tibor bermanglar. Stomatit deydimi, shu narsa chiqib ketibdi. Bo'yanib oldim va kiyimimni almashtirib oldim. Bu kiyimim o'zimga yoqqani bilan erimga yoqmadi. Almashtirib ol dedi. Uzungina ko'ylagimni kiyib, yopiq kiyinib oldim. Shu bilan erimni chehrasi sal bo'lsayam ochildi. Videoga olganimni erim uncha yoqtirmaydi. O'ziyam rasmga, videoga uncha tushgisi kelmaydi. Bunga e'tibor bermaysizlar. Keyin Pusandagi yo'llar, o'tgan safargi videoyimda ko'rsatganman. Tepadan pastga ko'pincha shunday bu yerda. Bu esa Pusandagi biz boradigan kichkinagina bozor. Bu 1000 won deganlar o'zini narxidan 1-2 ming tushganlar, sababi sal turib qolganlar bo'lsa, shunaqa narxda sotadi. Bu yerda faqat pomidor yaxshirog'i bor ekan, qolganlari bo'lmadi. Qolganlari yangidan oldim. Pomidor, огурцы bu yerdan ko'p olaman. O'sha 1000 wonlikdan, sababi bularni улитка larimga beraman va морская свинка mga beraman. Bularda esa o'zimizga kerak narsalarimizni hammasini yangidan olamiz. Uyga kerak narsalarimni olib. Koreyada ko'pincha mana shu murch bo'lmasa, ovqatlanolmaydi. Ovqatni yonida doimiy shu yashil murch turadi, перец. Qolgan narsalarni ham sekin-sekin oldim. Qizimga bu yerdan meva oldim. Xohlagan mevalar qishdayam, yozdayam bo'ladi. Bu yerda shunaqa pomidorlar ham bor. U xurmo chiqibdi va shunaqa mangolar ham bor ekan. Bu esa TikTokda trend bo'lgan uzum. Nomi esimdan chiqib qoldi. Nomini bilsanglar, kommentariyada yozib yuboringlar. Bu nimaligini bilmadim, lekin bu qovunligini bildim. Qizimga shu meva yoqib qolibdi. Xurmo, shuni oldik va обязательно banan oldik. Banan ko'p yeydi qizim. Va коробка ga solib berasizlar olgan narsalaringni va ular uyga olib borib tashlaydi o'zlari. Biz esa yo'limizda davom etdik. Bu men doim keladigan joy, Texas. Erimni o'rtog'i bor bu yerda, o'shanga kirib ketadi magaziniga va u yog'iga biz qizim bilan nimaga ketamiz? Kosmetikaga. Вот men aytgan kosmetika magazin Texasdagi. Bu yerda xohlagan kosmetikalaringni va yuz uchun уход larni topsanglar bo'ladi. Sochga ham hamma narsa bor. Bu yerda sal qimmatroq, lekin hammasini качество si yaxshi. Shu Koreyada ko'p menga yoqqan joyi, shu yerga kelib bo'yanib olsanglar, вообще zo'r. Kelib yuzingizga tushadigan тональный pomadalardan bo'yab-bo'yab, keyin kerak narsalaringizni olasiz, bo'lmasa bo'yanib ketsanglar ham bo'ladi.